Assalomu alaykum barchaga. Bu hozirgi tushuntiradigan masalam aynan узкий kruгdagi bizning mijozlarimiz, bizga ishonch bildiruvchi shaxslarga tegishli. Узкий krugimizda bir narsa bor. Yerni davlat va jamoat ehtiyojlariga olib qo'yish. Bu qaysi tartibda olib qo'yiladi? Agar biz bilamizki, davlat va jamoat ehtiyojlariga olib qo'yishda u yerdan yurayotgan bo'lishi kerak, davlat obyekti qurilishi kerak, mudofaa obyektlari qurilishi kerak, yana qanaqadir masalalar bo'lishi kerak. Agar mana shu holat kuzatilmagan bo'lsa, yer uchastkasini davlat va jamoat ehtiyojlariga olib qo'yish bu noqonuniy hisoblanadi. Endi ikkinchi masala bor. Aynan o'sha joyingizdan sizning obyektingiz kichkinagina bu yerda turibdi. Shuni bir qismchasidan yurib o'tadigan bo'lsa kerak, qanaqadir obyekt o'sha joydan 1 kvadratgina joydan tushadigan bo'lsa ham, buni o'sha tashkilotlar, davlat organlari davlat va jamoat ehtiyojlariga olib qo'yishga tushdi bu joying deydi. Qanaqa qilib? Sizning mana shuncha joyingizni, nimaga sizning mulk huquqingiz, ishlab turgan joyingizni ular davlat va jamoat ehtiyojlariga olib qo'yaman deyish mumkin. Mayli siz hozir davlat tashkiloti naqd pulni beradi, men o'sha orqali nimadir qilaman deyishingiz mumkin. Bu ham to'g'ri bo'lishi mumkin sizga. Agar o'sha joyingizni bermoqchi bo'lmasangiz nima qilasiz? Mayli, men o'zim hokimiyat tizimida ishlaganim uchun, bu sohani yaxshiroq bilganim uchun ham sizlarga aytayotgandirman, lekin bu hokimiyatga qarshi narsa emas. Bu hokimiyat o'zi xalq uchun ishlagani sababli biz qaysidir tashkilotlarni manfaati deb, qaysidir xususiy biznesmenlarni manfaati deb aynan sizni zo'r lokatsiyangizni olib qo'yishlariga va u yerdagi savdo oborotlaringiz, o'sha yerdagi muhitni sizdan olib qo'yishlariga, olib qo'ymasliklariga qisqasi yordam berishimiz mumkin. Sababi, masalan, o'sha 1 kvadratgina joyingiz tushsa ham davlat jamoat ehtiyojlariga tushdi deb olib qo'yishlari mumkin. Bu holatda nima qilasiz? Tushmagan-ku deb borib hokim bilan olishib, kurashib, nimadir qilsangiz ham foydasi yo'q. Sizni gapingiz inobatga olinadi deb o'ylaysizmi? Qancha odamlar mana shunaqa qilib davlat va jamoat ehtiyojlariga tushmagansan, bu yo'lingni boshqa joydan o'tkazsang ham bo'lardi-ku degan gaplari bilan nima qilib bilishdi. Shuning uchun ham buni qonuniy asoslari bor. Davlat va jamoat ehtiyojlariga olib qo'yish to'g'risidagi qarorni ustidan ma'muriy sudga shikoyat berish kerak. Aynan shu huquqlarim meni buzildi. Lekin davlat tashkiloti mana bu joydan o'tkazish mumkin edi. Yo'lini mana shu qismini bu yoqdan o'tkazish mumkin edi. Aynan nimaga men joyim buzilishi kerak? Men bunga noroziman degan vajni, yana boshqa asoslarni keltirish kerak, lekin baribir bizani xohladigan, masalan, ishonch bildiruvchi shaxsimga nisbatan aytadigan, qiladigan ishlarim boshqa joydan o'tkazish imkoni bo'lganda aynan sizni joydan o'tkazayotgani bo'yicha nizolashishingiz mumkin. Buni qaror chiqqandan keyin men nima qilaman degan fikrlarni miyadan chiqarib tashlash kerak va qonuniy yo'l bilan harakat qilish kerak. Sizni huquqlaringiz bor, sizni manfaatlaringiz himoya qilinadi, lekin buni himoya qila olmasdan turib, ana davlat tashkiloti bilan kurashib yurishning foydasi yo'q. Siz joyingiz buzilib ketsa nima qilasiz? Yaxshi yo'li, masalan, siz oldingizga vakillar keldi. O'sha vakillarga to'xtanglar, men hali bu qarorlaringiz bilan rozi emasman, meni huquqlarimga daxl qilgani uchun men sudlashmoqchiman. Va sudlashish bo'yicha o'sha kiritgan arizalaringizni ularga taqdim qilasiz. U qarorning taqdiri hali noma'lum bo'ladi. U qarorni ijro etish ham noma'lum bo'ladi. Может, sizga tegishli qismi umuman qarorning o'zi haqqi emas deb topilib ketsa-chi. Siz joyingizni berib qo'ygansiz, qo'rqqaningizdan bergan bo'lishingiz mumkin. O'sha yo'l, o'sha bino inshot boshqa joyga tushishi mumkin. Siz shu imkoniyatlardan foydalangan holda bemalol qarorni o'zgartirishingiz, ustidan shikoyat berishingiz yoki haqqi emas deb topishingiz, barcha protseduralarni amalga oshirishingiz mumkin. Undan tashqari davlat va jamoat ehtiyojlari uchun qachonlardir tushgan obyektingiz.
birinchi navbatda u obyekt qonuniy edimi? Qanaqa hujjatlari bor edi? Ko'pchilik yerimni anaqasini to'lasin degan gapni aytadi. Kompensatsiyasini to'lasin degan gapni aytadi. Ko'pchilik esa yana yer kodeksining 22-moddasini asos qilib, men bu joyni sotib olganman, binom joylashgan yer uchastkasi menga tegishli. Men hokimiyatda ishlab, mana shu narsalarga qarshi bo'lganman va bu holatga yeta olmaysiz siz. Mayli, u kodeksda o'sha moddada aytilgan, shunaqa deb tushungansizlar, talqin qilgansizlar, lekin unday deb ayta olmaysiz. Sababi o'sha moddani qaytib o'qing. Qaytib o'qing, tushunasiz nima bo'lganini. Sababi u moddada aytilyaptiki, oldingi egasida huquq bo'lsa, o'sha yerga nisbatan sotib olgan, masalan, sotmoqchi bo'lgan obyektiga nisbatan yerga bo'lgan huquqlar ham yangi xaridorga o'tadi deyilgan. Bundan nima kelib chiqadi? Sizni huquqlaringiz oldingi egasida bor edimi? Siz aytayotgan huquqlar oldingi egasida bor edimi? Va shu huquqlar bilan sizga o'tadi. Agar yo'q bo'lgan bo'lsa, bu huquqlar bilan sizga o'tmaydi. Faqat sizdagi o'sha bino ijodga bo'lgan huquqlaringiz bor xolos. Mana shu narsa uchun ko'pchilik adashadi. Ko'pchilik, masalan, bizlar bilan kurashadigan tarafning vakillari ham, uni huquqini himoya qilayotgan ishonch bildirgan shaxslar ham bu narsada adashadi va eng yaxshi yechimi baribir otsenka qilib keyin topshirasiz. Otsenka qilish jarayonida ham o'sha yerni otsenka qilmang, xarajatlaringiz ko'payadi. U yer bo'yicha pulni so'ramang, xarajatlaringiz juda ham ko'payadi. Borini so'rang, borini oling. Xarajatlaringiz umuman bo'lmaydi. Agar men sizga advokatlik qiladigan bo'lsam, o'sha menga to'lagan summani ham qaytarib beriladi. O'sha qarzdordan undirib olasiz. Zato bu ishda yutib chiqasiz. Keyinchalik mayli qo'pol qilib aytganda nimamga deb berib qo'ysangiz bo'ladi yerni. Lekin hozir ishni